Assalamu alaikum aziz yurttaşlar. Barcha barchangizni kirib kelgan Roza-i Ramazon bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Siz azizlarga hamisha yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilaymiz. Mana shu kunlarda siz uyda qoling, biz siz uchun hamisha xizmatdamiz shiorida bo'lib o'tayotgan konsert dasturlarimiz, boshqa tadbirlarimizga siz azizlarni taklif qilamiz. Xususan 7 may soat 21:00 da bo'lib o'tadigan canlı icra, canlı efirdagi konsert dasturimizni güzel studiya YouTube ijtimoiy tarmoqlari orqali ko'rishingiz mumkin. Siz uyda qoling, biz hamisha siz uchun ijoddamiz.